Bu o'tgan jumadan buyon Eronning aksariyat shaharlarida kuzatilayotgan holat. Maydonlar va katta ko'chalarda hozir katta sondagi qo'riqchilar va ochman deya hayqirayotgan namoyishchilar. Hukumat o'tgan shanba kunidan buyon internetni ham deyarli butkul to'sib qo'ygan. Eronliklar o'zlarini bir-birlari va tashqi dunyodan uzib qo'yilgandek his qilishmoqda. Namoyishlarning zo'rlik bilan bostirilishi esa xalqaro miqyosda keskin qoralanyotir. Biz ayniqsa o'tochar qurollar sabab butun Eron bo'ylab salmoqli sondagi odam qurbon bo'lganiga oid xabarlardan tashvishdamiz. Eronlik mas'ullar va xavfsizlik kuchlarini kuch qo'llamaslikka chaqiramiz. Namoyishlarga hukumatning petrol narxini 3 baravar ko'tarish qarori sabab bo'lgan. Bunga odamlarning yana o'nlab yillar mobaynida yig'ilib qolgan qahru g'azabi ham turtki bergan. BBC qo'lga kiritgan mana bu tasvirda xavfsizlik kuchlari devor va daraxt ortidan turib namoyishchilarga to'g'ridan-to'g'ri o't ochayotgani aks etgan. Xabarlarga ko'ra, 100dan ortiq kishi qurbon bo'lgan. Namoyishlar manzarasida 1000dan ziyod kishi hibsga olingan. Yaralanganlar ham ko'p. Ammo hukumat rasmiy raqamlarni e'lon qilishdan bosh tortmoqda. Eronlik mas'ullar chet davlat hukumatlarini o'z ta'birlaricha qurolli isyon rejalaganlikda ayblashmoqda. Hamma bedunan. Ham do'stona ma, ham dushmanona ma. Hamma do'st ham dushman ham bilsinki, xavfsizlik urushida bizning qo'limiz baland keldi. O'tgan bir necha kungi holat amniyat masalasidir. Buni oddiy odamlar qilishmagan. Xudo xohlasa, biz iqtisodiy urushda ham yengamiz. Amerika jazo choralarini kuchaytirarkan, Eron jiddiy iqtisodiy bosim ostida. Iqtisodiy tanazzul qariyb yarmiga oshgan va bekorlik ko'rsatkichi 15% tashkil etmoqda. Iqtisodiy inqiroz xalq g'azabining kuch bilan bostirilish darajasiga o'sib yetgan. Namoyishlarga qarshi merganlarning ishga solinishi esa noroziliklarga bu yaqin yillarda kuzatilmagan miqyosda jiddiy bir tus bergan.